Oye, dedem kaçın kilidile? Hazır kilip kolidile. Ana kilidile. Uri, dedem kilidiler. Oğlum, mana bu maşina oyim bilan menden tug'ilgan kuningga sovg'a. Keyingi yil tug'ilgan kuningga velosiped olib beramiz. Rahmat dadajon, sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Jonimga tegdi hammasi. Qachongacha chidashim kerak? Tamam, ajrashamiz. Oğlum, nega ovqatingni yemayapsan? Umuman ishtahing yo'q. Oğlum, mana bu velosiped tug'ilgan kuningga sovg'a. Doim orzu qilarding ko'shunaqasini. Kerak emas. Men faqat oldingidek, dadam, siz va men bir oila bo'lib yashashimizni xohlayman. Farzandingiz uchun qaror qabul qilmang. Unutmang, har bir bola to'liq oilada yashashga haqli.